Assalomu alaykum, yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Ijtimoiy soha davlat siyosatining doimo e'tiborida. Vazirliklar va idoralar o'z faoliyatini keng jamoatchilikka raqamlar va tahlillarda ko'rsatib berishi, sinchkov va o'zgarishlarga befarq bo'lmagan aholi uchun hisobot berishlari bugungi kun talabiga aylanib ulgurdi. Bu borada ommaviy axborot vositalari ko'prik vazifasini bajaradi. Ijtimoiy qatlam bilan ishlaydigan barcha vazirlik rahbarlari, vazir o'rinbosarlari hamda media vakillari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Bugun jamoatchilik fikri, ularning muammolari shunchaki qog'ozdagi murojaatlarda yoxud hokimiyat vakillariga yo'naluvchi turnaqator arizalarda qolib ketayotgani yo'q. Bugun ular erkin, bugun zamon shiddatli. Bugun masalani ko'rsatib berishning audio va video usullari mavjud. Internet vositalari esa soniyalar ichida uni kerakli manzilga yetkaza oladi. Pandemiya davri va o'tgan karantin muddati esa aholi bilan ishlash bo'yicha yana bir bor mas'uliyatni oshirdi. Vazirlik rahbarlari, vazir o'rinbosarlari hamda ommaviy axborot vositalari ishtirokida o'tkazilgan tahliliy yig'ilishda mana shu jihatlarga to'xtalib o'tildi. Amalga oshirilgan ishlar bo'yicha soha mas'ullarining hisoboti tinglandi. Ijtimoiy soha albatta davlat byudjetini ham umuman xarajatlarini eng katta qamrab oladigan soha deb aytsak bo'ladi. Ijtimoiy sohaga 2016-yilda agarda 503 trillion mablag' jami yo'naltirilgan bo'lsa, mana joriy yilda 17.7 trillion mablag' yo'naltirish ko'zda tutildi yoki 3 baravarga ushbu sohaga byudjetdan ajratiladigan mablag'larni miqyosi ko'paydi va kengaydi. 2020-yilda ayniqsa ijtimoiy soha vakillarini bir mardonavor kurashgan yili bo'ldi. Shu davrning o'zida prezidentimiz tomonidan davlat byudjetidan qo'shimcha ravishda inqirozga qarshi kurashish jamg'armasi ochildi. Endi bu jamg'armani umumiy miqyosi va miqdori qariyb 13 trillionni tashkil qildi. Guvohi bo'lganimizdek, yig'ilish avvalda sog'liqni saqlash, ta'lim, yoshlar, xotin-qizlar, nuroniylar, oila va mahallani qo'llab-quvvatlash sohasida amalga oshirilgan islohotlarning natijadorligini ko'rsatib beruvchi taqdimotga e'tibor qaratildi. Unda O'zbekiston Respublikasida 2017-2020 yillarda ijtimoiy rivojlanish bo'yicha qilingan ishlar va yutuqlar sanab o'tilgan. Endi qisqagina aytadigan bo'lsak, o'zi mana oxirgi paytimni o'zgartirdim. Birinchi mana o'qituvchilarim maktabga qaytdi. Bunu yine daha çok yapılaşkenimizde mecbur okuyuşlar diyemize başka mektepli uz okutucuların içinden şunlanışı başladı. Hısabatına imkan barışı kemiyatışı hareket edildi. Bu ne fakat okutucudan manevi işleri ölçü orumba sattığımızdan sınıf rahbarım başka bir. Aileler yapma okutucuların için Allah'ı da hikmetli başarılı geldiydi. Ve hazır ki vakti uzadı bu fakti verdi. Ama tekşif koşulundu. Milyonlar okutucular haliye mektepli bağırmasındandır. Dünyada. Lekin bizda de O'zbekistonda maktablar to'liq faoliyatini tiklaydi. Bu natijani hech kim menimcha inkor qilmaydi, chunki bu ham o'sha hamma narsani oldindan harakat qilib borilgani uchun bo'ldi mana. Biroq bu mavjud yutuqlar bilan cheklanib qolish kerak degan emas. Zero oldinda qiladigan ishlar bisyor. Bugun bor yo'g'i bir soniyani boy berish kelajakdagi yillar yoki asrlarga ta'sir o'tkazishi mumkin. Abrobek Ma'rifjonov, Ismoil Rahmatov, Yoshlar. Bugun xotin-qizlarni kasbga yo'naltirish, ularni doimiy ish bilan band qilish masalasi dolzarb ahamiyat kasb etyapti. Yosh qizlarni axborot texnologiyalari sohasiga doir qiziqishlarini rag'batlantirish maqsadida mamlakatimizda ilk bor raqamli avlod qizlari forumi ish boshladi. Muhammad al-Xorazmiy nomidagi ixtisoslashtirilgan maktabda bo'lib o'tayotgan forumdan muxbirimiz reportaji. Odatda IT, ya'ni axborot texnologiyalari bilan shug'ullanish, bu ishni qilish o'g'il bolalarga xos degan stereotip shakllanib qolgan. Lekin unday emas. Bu soha bilan qizlar ham shug'ullanishi va o'zlarining munosib hissalarini qo'sha olishlari mumkin. Aynan raqamli avlod qizlari loyihasida ishtirok etish istagini bildirib, 1000dan oshiq qizlardan arizalar kelib tushdi. Ulardan 45tasi saralab olindi. Ular endi 3 kun davomida veb dasturlash, grafik dizayn va loyihalar boshqaruvi bo'yicha o'z bilim va ko'nikmalarini oshirib borishlari mumkin. Raqamli avlod qizlari 2021 forumida qatnashish uchun qizlar birinchi navbatda ro'yxatdan o'tdi. International House Toshkent litseyi talabasi Sevara ham respublika bo'ylab murojaat qilgan ko'plab talabgorlar ichidan saralab olindi. O'ylaymanki, qizlarni IT-ga kirib kelishi hozir tendensiya bo'lib kelyapti, chunki hozir programmirovaniya ommabop bo'lib kelyapti. Sizlarga litseyda dasturlash tili o'tiladi. O'zimda bir katta loyiham bor, global loyiha desa ham bo'ladi. Uning uchun birinchi bo'lib veb-sayt dasturlashim kerak.
веб-сайтда сөйләшү өчен хәзер кирәкле мәгълүматлар ва билемләрне алмакчымын. Президент иҗат ва ихтисаслаштырылган мәктәпләрне рәвәҗләндерүш агентлыгы директоры Хилола Умарова айны форум лоихасының муаллифы хамдыр. Ул иктисадчы ва шу барабарда IT мутахассисы сыфатыда кызларгә үз мәслихәтләрен бирде. Кайсы саханы игесе бу мин, медицинамы, педагогика юнәлешендәме, кайсы саха бу мин, ахбарат технологияләр. Uchinchi martdan 6 martgacha davom etadigan forum doirasida qizlarga mentorlar mahorat darslarini o'tkazadi. Dasturdan shuningdek xorijiy spikerlarning ma'ruzalari ham o'rin olgan. Forum so'ngida ishtirokchi qizlar tomonidan loyihalar ishlab chiqilib, hakamlar hay'atiga topshiriladi. Shart shuki, loyihalar turizm, ta'lim, tibbiyot bo'yicha ijtimoiy muammolarni hal etishga qaratilgan bo'lishi kerak. Azizaxon Ilyosxon va Ulug'bek Ulug'murodov yoshlar. O'zbekiston yoshlar mamlakati, chunki aholimizning salmoqli qismini aynan yoshlar tashkil etadi. O'tgan yil ilk bor tashkil etilgan O'zbekiston yoshlar forumida ko'plab sohalar, xususan fermerlikka qiziqishi yuqori bo'lgan yoshlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha aniq topshiriqlar belgilab berilgan edi. Yosh fermerlar O'zbekiston qishloq xo'jaligining kelajagi mavzusida Nurafshon shahrida o'tkazilgan forum mazkur vazifalar ijrosiga bag'ishlandi. Forumda Toshkent viloyatida qishloq xo'jaligi sohasida yosh fermerlar va dehqonlarga berilayotgan imkoniyatlar, yoshlar bandligini ta'minlash yuzasidan ko'rilayotgan choralar, shuningdek qishloq xo'jaligini isloq qilishda ilm-fan hamda kadrlar tayyorlash jarayonlari haqida so'z bordi. Germaniya Federatsiyasi jamg'arma kassalar fondi 1992-yilda tashkil topgan. Uning maqsadi rivojlanayotgan davlatlar moliya institutlarini qo'llab-quvvatlashdan iborat. Bugun ushbu fond Toshkent viloyati yoshlari uchun endi siz seminarga emas, seminarlar sizga boradi shiori ostida o'zimizda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasini topshirdi. Ikki yildan beri mamlakatingizda yashayapman. To'g'risi o'zimni juda yaxshi his qilyapman. Loyihamiz ikki xalqning do'stligini mustahkamlash maqsadida amalga oshirilyapti. Loyiha asosan agrar sohani kuchaytirish, qishloq hududlarini yana ham rivojlantirishga qaratilgan. Biz yoshlarni qishloq xo'jaligi bo'yicha o'qitamiz va ularga kredit ajratamiz. Bu orqali yoshlarga yangicha imkoniyat yaratib bermoqchimiz. Hozirgi yosh fermerlarimiz hamda o'sha yer bilan ishlashmoqchi bo'lgan yoshlarimizni ularni loyihalarini, ko'nikmalarini Germaniya jamg'arma kassalari fondidan o'quv seminarlar tashkil etiladi. O'quv seminarlar tashkil etilgandan keyin o'quv seminarlardan faol ishtirok etgan va ularni sertifikatiga ega bo'lgan yoshlarimiz Germaniya jamg'arma kassalaridan 4000 yevrogacha 14% kreditlar 3 yildan 5 yilgacha kreditlar bilan ta'minlanadi. Forumda ishtirokchilar o'zlarini qiynayotgan muammolar bilan o'rtoqlashishdi. Ba'zilarga yer masalasida, ba'zilarga esa chorvachilik qilishlari uchun yordam beriladigan bo'ldi. Investitsiya iqtisodiyotning drayveri hisoblanadi. Jumladan Toshkent viloyatida ham hududlarning investitsiya jozibadorligini oshirish hamda xorijiy hamkorlar bilan yangi istiqbolli loyihalarni hayotga tatbiq etish borasida amaliy ishlar qilinmoqda. Xususan viloyat hokimining Xitoy Xalq Respublikasi Lini Investment Group kompaniyasi rahbari Chen Minchi bilan o'tkazgan uchrashuvda muhokama qilingan 3 loyiha ham shular jumlasidandir. Davron Hidoyatov va Xitoy Xalq Respublikasining Linya Investment Group kompaniyasi rahbari Chen Min Chi bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda 3 loyiha muhokama qilindi. Dastlab viloyat hokimi O'rta Chirchiq tumani hududida joylashgan Tuyabo'g'iz suv omborida tashkil etilishi ko'zda tutilgan dam olish maskani loyihasi bilan tanishdi. 7 gektar maydonda bunyod etilishi ko'zda tutilgan maskanda mahalliy va xorijlik sayyohlar uchun barcha zamonaviy qulayliklarga ega sharoit yaratiladi. Mazkur loyihaning birinchi bosqichida 2.5 million dollar miqdorida investitsiya kiritilishi rejalashtirilgan bo'lib, 100 ga yaqin ish o'rinlari yaratiladi. Suv omborining atrofi yozning chillasida oilaviy dam olib hordiq chiqarish uchun juda qulay bo'lgani bois sayyohlar uchun ekoturlar, suv sporti, qayiqda sayohat qilish, futbol, tennis sportini yo'lga qo'yish kabi yo'nalishlarda xizmat ko'rsatish ham nazarda tutilgan. O'zbekiston kelgan 3 yildan oshdancha, shuning mobaynida men o'zbeklarni juda ham menga yoqdi do'stona munosabati, undan tashqari O'zbekiston tabiatlar juda ham chiroyli bo'lgani uchun va o'zining shunaqa suv resurslari bo'lgani uchun men Toshkent dengizidagi sohildagi shu joyni menga juda ham yoqqancha shu loyihani amalga oshirmoqchiman. Uchrashuv davomida Qibray tumanidagi 36 gektar bog'da ekoturizm loyihasini ishga tushirish yuzasidan ham takliflar bildirildi. Ekspertlarning fikricha, hozirda ekoturizm butun dunyoda eng serdaromad sohalardan biri hisoblanadi. Ushbu tarmoq
tarmoqni yanada rivojlantirish nafaqat ijtimoiy-iqtisodiy masalalarni samarali hal etish, balki ekologik muammolarni bartaraf qilishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Qibray tumani Chinobod hududida amalga oshiriladigan ushbu loyihaning qiymati 1 million dollar miqdorida bo'lib, 50 ta ish o'rni yaratilishi ko'zda tutilgan. Viloyatda ekoturizmni rivojlantirish uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Faqat bu salohiyat va imkoniyatlardan jahonda ekoturizm taraqqiy etgan mamlakatlar tajribasiga tayangan holda oqilona foydalanish, sohaning o'zimizga xos va mos yo'llarini izlab topib amalga oshirishimiz lozim. Ichki ishlar tizimida tezkor qidiruv faoliyatini tashkil qilish va qidiruvda bo'lgan bedarak yo'qolgan shaxslarni aniqlashda zamonaviy texnologiyalardan keng foydalanish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Xususan Navoiy viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ana shu amaliyot asosida qidiruvda bo'lgan shaxslar aniqlanib, ushlandi. Ulardan biri o'tgan yilning oxirida o'g'irlikka qo'l urib qochib yurgandi. Jinoyat sodir etib qonundan qochish javobgarlikni 2 karra oshiradi. Ming afsuski 1988-yilda Karmana tumanida tug'ilgan Mirzohid Bodiy haqiqatni anglab yetmadi. Karmana tuman ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 2020-yilning 29-dekabr kuni unga nisbatan Jinoyat kodeksining 169-moddasi 2-qismi bilan ayblov e'lon qilingan edi. O'g'irlik jinoyatini sodir etib qonundan yashirinishga uringan bu shaxsning harakatlari uzoqqa bormadi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi ishlarni tashkil etish bo'limi xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotlarga asosan o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida mazkur shaxs joriy yilning 27-fevral kuni Navoiy shahri hududida qo'lga olindi. Mana shu holat bo'lgandan men to'g'risi chin yurakdan afsusdaman. Men qanaqadir o'sha vaqtda menda qo'rquv bo'lgandi, haqiqatan ham to'g'risiga qo'rquv bo'lgandi menda. Ko'chalarga o'qqa beqqa ko'p qish kuni teng bo'ldi, sarson bo'ldim, unisini eshigiga bordim, unisini eshigiga bordim. Lekin ularga men shunaqa holat bo'lgan aytganim ham yo'q. Uydagilar bilan tortishib qoldim, urushib qoldim dedimda shunaqa qildim. Buzoqning yugurgani samonxonagacha degan naql bejiz aytilmagan ekan. Ta'kidlash lozimki, yil boshidan buyon 19 nafar qidiruvdagi shaxslar qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan qo'lga olindi. Xolbib Safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar. Albatta, har bir jinoyat jazosiz qolmaydi. Yurtimizning barcha hududlarida valyuta ayirboshlash shoxobchalari faoliyat olib borayotganiga qaramasdan, ba'zi bir fuqarolar qonunga xilof ravishda ish ko'rishmoqda. Xususan Buxoro shahrida ana shunday qonun buzilish holati ro'y berdi. Buxoro shahar Pridaskir ko'chasida yashovchi fuqaro qonunga xilof tarzda dollar furushlikni kasb qilib olgan edi. U 1998-yilda tug'ilgan fuqaroga shahardagi umumiy ovqatlanish shoxobchalarining birida fuqarodan har bir AQSh dollarini 10550 so'mdan hisoblab 3300 AQSh dollarini jami 34815 so'mga sotgan vaqtida departamentning Buxoro shahar bo'limi va viloyat milliy gvardiya boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda qo'lga olindi. 3300 AQSh dollari esa ashyoviy dalil sifatida olib qo'yildi. Shuningdek, yana 1 dollar savdosi bilan shug'ullangan Buxoro shahar To'pxona ko'chasida yashovchi fuqaro o'zining boshqaruvida bo'lgan Spark rusumli avtomashina ichida Abdurahmon Jomiy ko'chasida istiqomat qiluvchi fuqaroga har bir AQSh dollarini 10450 so'mdan hisoblab 2800 AQSh dollarini jami 29 million 260 ming so'mga sotib olgan vaqtida departamentning Buxoro shahar bo'limi xodimlari tomonidan ushlandi. Ushbu holatlar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Har bir qilingan qing'ir ish ertami kech oshkor bo'ladi albatta. O'zi nafsini nazorat qila olish esa afsuski hammaning ham qo'lidan kelavermaydi. Qonun barchaga barobar. Samarqand viloyati Qo'shrabot tumani yer tuzish va ko'chmas mulk davlat kadastri bo'limida ishlagan fuqaro nafs qurboniga aylandi. O'z vakolatini suiiste'mol qilib qing'ir yo'lni tanlagan shaxs qanday jazo unga qo'llanildi? Prezidentimiz 2018-yil 20-aprelda fuqarolarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar hamda o'zboshimchalik bilan qurilgan turar joylarga nisbatan mulk huquqini e'tirof etish bo'yicha bir martalik umumdavlat aksiyasini o'tkazish to'g'risidagi farmonni imzolagandi. Shundan kelib chiqib, bu bo'yicha Vazirlar Mahkamasining qarori ham qabul qilingan edi. Mazkur farmon hamda qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida mamlakatimizda keng ko'lamli ishlar qilindi. Ammo davlat va hukumat tomonidan berilgan bu yengilliklardan g'araz niyatda foydalanganlar ham bo'ldi. Chunonchi, yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasi Qo'shrabot tumani filialida ishlagan Muhammad Bo'ribekov tumanning Zarmita mahallasida istiqomat qiladigan fuqaroga
pul evaziga hujjatlarni rasmiylashtirib beradi. Eng achinarlisi, bu hujjatning uyi ham, joyi ham yo'q. Ya'ni sudlanuvchi bo'sh yerga hujjatlarni rasmiylashtirgan. Natijada uning qilmishi fosh bo'ldi va sudda javob berishiga to'g'ri keldi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qo'shrobot tuman sudi raisi mazkur ishni sayyor tarzda ko'rdi. Zero bu kabi jinoyatlarga qo'l urishlar sonini kamaytirish asl maqsad edi. Sud tomonlarining fikrlari va ko'rsatmalarini tingladi hamda bugungi ochiq sayyor sud majlisida Bo'rebekovga nisbatan bo'lgan jinoyat ishini ko'rib yakunlandi. Bo'rebekov 685 ming so'm evaziga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirib berganligi mazkur jinoyat ishi bo'yicha sud tergovi to'liq o'tkazilganda aniqlandi va unga Jinoyat kodeksining 168-moddasi 1-qismi, 28-209-moddasi 1-qismi bilan aybli deb topilib, tegishli jazolar tayinlandi. Sud hukmiga ko'ra sudlanuvchiga uzul kesil 1 yil 6 oy muayyan huquqdan, ya'ni yer, mulk, kadastr sohasida mas'ul lavozimlarda ishlash huquqidan mahrum qilinib, har oylik ish haqqining 20% miqdorida davlat daromadi hisobiga ushlab qolgan holda 1 yil 6 oy axloq tuzatish ishlari jazosi tayinlandi. Xabaringiz bor, so'nggi paytda pensiya tayinlash borasida fuqarolarga ancha yengilliklar yaratilmoqda. Elektronlashtirish jarayonlari yo'lga qo'yilgan esa qator ovoragarchiliklarning oldini olishga xizmat qilyapti. Ammo fuqarolarni yana bir masala o'ylantirmoqda. Hujjatlari yo'qolgan fuqarolar pensiyaga chiqish uchun ish stajlarini qanday isbotlashi mumkin? Lobar Mirsoatova pensiya jamg'armasida bo'lib, ana shu savolga javob izladi. Men pensiya yoshiga yetganman, pensiya chiqishim kerak. Lekin dokumentlarim yo'qolgan, hujjatlarim. O'shanga kimga murojaat qilishim kerak? Mehnat daftarchasi qayd qilingan mehnat faoliyatiga oid qo'shimcha hujjatlarni tegishli tashkilotlar arxivlaridan olish uchun pensiya jamg'armasi tuman bo'limlari so'rov xati yuborib, fuqarolarga amaliy yordam ko'rsatilishi vazifa qilib belgilangan. Shuningdek, joriy yilning 1-iyunidan boshlab ma'lumotlarning elektron bazasi yuritilmagan davr, ya'ni 2005-yildan pensiyalarni tayinlashda shaxsning ish haqqi va mehnat staji to'g'risidagi avvalgi yillar uchun hech qanday tasdiqlovchi hujjatlar talab etmasdan hisobga olinadigan bo'ldi. Fuqarolardan hech qanday hujjatlar talab qilinmasdan, faqatgina mehnat daftarchasidagi qayd qilingan ma'lumotlarga asosan mehnat staji hisoblanib pensiya tayinlanishi belgilab o'tilgan. Bundan tashqari, pensiya tayinlangan hamda qayta hisoblanganiga 3 yildan ortiq bo'lgan davrdagi pensiya ishlari vakolat berilgan organlar tomonidan tekshirish bekor qilinadi. Ya'ni tayinlangan hamda qayta hisoblanganiga 3 yildan ortiq muddat o'tgan pensiya ishlari tekshirilmaydi hamda ulardan ortiqcha to'langan mablag'lar undirilishi ham 3 yildan ortiq bo'lmagan davr uchun undirilishi bekor qilinadi. Bundan tashqari, ayni paytda pensiya jamg'armasi tomonidan yangi qaror loyihasi tayinlanmoqda. Unga ko'ra, pensiya yoshiga yetgan fuqarolar faqat pasport bilan pensiyani rasmiylashtirilishi ko'zda tutilmoqda. Qaror loyihasi tegishli vazirlik idoralari bilan kelishilib bo'ldi. Endilikda Adliya vazirligi hamda umumxalq muhokamasiga qo'yish uchun bugungi kunda tayyorgarlik ishlari olib borilyapti. Ushbu qaror loyihasi qabul qilinadigan bo'lsa, fuqarolardan hech qanday hujjatlar taqdim qilmasdan, hattoki mehnat daftarchasini ham qabul qilmasdan faqatgina biz birgina pasport orqali pensiya tayinlash tartibi joriy qilish to'g'risida qaror loyihasi ishlab chiqilgan. Mutaxassislar ma'lumot berishicha, nafaqa oluvchilar uchun yanada yengillik yaratish va sohaga innovatsion texnologiyalarni joriy etish maqsadida qator yangiliklar kiritilib, qog'oz shaklidagi hujjatlardan voz kechilyapti. Tahlillarga ko'ra, bunday avtomatlashtirilgan tizim har oyda 50-60 ming nafar pensionerning pensiya jamg'armasiga kelib ketish xarajatlari va vaqt sarfini bartaraf etadi. Lobar Mirsoatova, Nodir Xolmatov, Yoshlar. Prezidentimizning kurash milliy sport turini rivojlantirish va uning xalqaro nufuzini yanada oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorga muvofiq mazkur sport turini taraqqiy ettirishga e'tibor kuchaytirilib, unga yoshlarni keng jalb etish maqsadida tizimli ishlar qilinmoqda. Federatsiyaning Toshkent shahar bo'linmasiga yangi rahbar tayinlanishi munosabati bilan tashkil etilgan yig'ilishda bu boradagi aniq rejalarga ham alohida to'xtalib o'tildi. Xabaringiz bor, Respublika bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshev O'zbekiston Milliy kurash federatsiyasiga raislik qiladi. Shuningdek, Toshkent shahar va viloyat prokurorlari bir vaqtning o'zida poytaxt hamda viloyat kurash federatsiyasi rahbari ham sanaladi. Shu bois ushbu ommabop sport turining yutuq va muammolari doimo tizim vakillari diqqat e'tiborida. Yig'ilish avvalida tashkiliy masala ko'rib chiqildi. O'zbekiston kurash federatsiyasi Toshkent shahar bo'linmasi rahbari vazifasini bajargan Bahriddin Valiyev bosh prokurorning
birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlangani munosabati bilan uning o'rniga hozirda Toshkent shahar prokurori vazifasida faoliyat yuritayotgan Ulug'bek Qosimov saylandi. Tuzilmaning poytaxt bo'linmasi yangi rahbari so'zga chiqib, o'zbek kurashi milliy qadriyatlarimizning ajralmas qismi sifatida dunyoda o'z nufuziga ega bo'lib borayotganini e'tirof etdi. Yig'ilishda Toshkent shahrida o'zbek kurashini ommalashtirish va rivojlantirish bo'yicha taklif va tavsiyalar o'rtaga tashlandi. Xususan poytaxtda kurash bo'yicha musobaqalarni tashkil qilish, mavjud infratuzilma va sport jihozlari ta'minotini yaxshilash lozimligi alohida ta'kidlandi. Malakali murabbiylarning tanqisligi ham poytaxtda kurashni rivojlantirishga to'siq bo'lmoqda. Oldimizda hali qilinadigan ishlarimiz ko'p. Birinchidan, tumanlarda kurashni ixtisoslashtirilgan sport majmualari mavjud emas. Faqatgina Olmazorda shahar kurash federatsiyasining sog'bon kurash zali, Chilonzorda Respublika Olimpiya zaxiralar kolleji va tumandagi 126 maktabda kurashga ixtisoslashgan zallar shakllantirilgan xolos. Ikkinchidan, Toshkent shahrida 20 ta bolalar o'smirlar sport maktablarining birortasida kurash gilamlari mavjud emas. Ilgarilari ushbu muammolarni hal etish birgina murabbiyning zimmasida edi. U joy muammosini hal etsa, kurash liboslari yoxud sport gilamlari sotib olishda moddiy qiyinchilikka duch kelardi. Endilikda ushbu muammolar prokuratura tizimi ko'magida hal etiladigan bo'ldi. Bu bizning so'nggi xabarimiz edi. Voqealar rivojini esa yangi davr ko'rsatadi. Yoshlar telekanalidan uzoqlashmang, oldinda sizni qiziqarli dasturlar kutmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Omon bo'ling. Xayr.